men yaqinda bir narsani eshitib hayron qoldim bundan on avval, değil, bir o'n yil avval rossiyada shu voqea bo'ladi deb eshitgan edi shunaqa odamlar bormi odamlar bir joyga moshinasini qo'yib qo'ysa haligini rasmga olib bir joyga yuborib bunga jarima to'latib o'shandan pul yeydigan odamlar bo'ladimi shunaqa odamlar bormi birodarlar pul evaziga emas shunday hech narsani evazisiz chaqimchilik qilgan odam jannatga tushmaydi chaqimchilik qilib bola boqadigan odam bo'ladimi men shunaqa odamlar mabodo bizni gapimizni eshitib qolsa men shularga bir gapim bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar kim mo'min kishini ozorlanishi uchun yarim og'iz hissa qo'shsa qiyomat kuni uni yuziga allohni rahmatidan umidi yo'q deb yozib qo'yiladiil dedi saqlasin hech qachon mo'min kishini zarariga guvoh bermanglar hech qachon mo'min kishini ozorlanishi uchun sabab bo'lmanglar bu, bu g'irt harom amal mana shu hozir men eslagan narsa harom narsa buni aytinglar qo'rqitinglar xudo saqlasin bundan